Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom, ukam. Uzr, mashinadan tusholmadim. Bemalol. Чисто узбекские понты. Ukam, qimmat kiyimlarni qayerdan oldingiz? Не, на скидках, брат, на скидках. Qayerda bizga qimmat kiyimlarga hali. Zo'r atir hidi kelyapti. По-моему, mandan bo'lsa kerak, bir hafta oldin sepgan edim, брат. Yo'q, nomi nima? Limited, честно, не помню. Ne, anu kuni akalar aytishdi, uchta nomer taqasanmi deb. Куда нам до uchta, deyapman. Bizga скромно, mana oddiyroq ba nomerlar bo'laveradi deb qo'yyapman. Yo'q. Да, aka, o'sha buketdan faqat sal kichkinaroq qilaylik. O'tgan galgisi gelik bagajga sig'may qoldi-da. Спасибо. Yaxshi mashinada ketayotganingda iloji boricha surmasdan sekinroq yurishga harakat qilish kerak. Bilasanmi nimaga? Nima? Odamlar ko'rishga ulgurish kerakda, nomeringni, mashina ichida kim o'tirganini. Kattalarda gap bor, sekinroq yursang, uzoqroqga borasan. Ishonsam-da. Можно же решить, да, aka? Akani ismi nima? Umid aka. Umid aka ekan. O'zing familiyang? Shodibekov. Shodibekov Ulug'bek, братишка, mahallada, aka. Rahmat. Ukam, uyalmasdan endi tur, bir chekkada yursak ham qo'limiz uncha-muncha joyga yetib qolishi mumkin-da endi. Arzimaydi. Да, Genesis yaxshi mashina. Koreyada ham yashagansiz. Да. Aka, tepalikda havo qanaqa endi? Брат, bitta tanishga shingan надо вытащить срочно. Да, там mayda-chuyda ishlar, u yogi bu yogi akalarning xizmati bilan. Qanaqa, mana qanaqa telefon edi, aka? Да, так, yangi chiqqan Sinar degan telefon, братан larni qo'lida ko'rgan edim, man ham sekin bosib yubora qoldim. Засвеченный dan telefon qilasan-ku, nomeri avtomatik ochib ko'rsatib turadi. При звонке mana вспышка yonib o'chadi. Ham kichkina monitorda nomer uzun javob to'liq chiqib turadi. Mana men eshitgan edim, tekin servisi bor edi, bir yillik. Yoqdimi? Bitta ishlatasanmi? Yo'q, aka, Mamicha shart emas. mandan senga grech. Shart emas. Akalar berganda oladi. Rahmat. Chiqqanda hozir Genesis bitta мойка qilib kelgan, hop. 1 gramm kir bo'lmasin, ustida dushmanlar ko'pda. Xo'p, bo'ladi. Kelguninggacha borku, o'qishga hal qilib qo'yamiz. Serios? I shorty, she in the club, she dancing for dollars. Да, yaxshi video chiqibdi, так. She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada.